Ham sehr qilganini bilish siri. Qur'oni Karimda bir oyat bilan senga kim sehr qilganini yoki hasad qilganini bilib olishing mumkin. Yana boshqa yashirin ishlarni kashf qilib haqiqatiga yetish ham mumkin. 3 kecha davomiy bu oyat o'qiladi. Sharti tahoratdir. Uyqudan oldin virdni o'qib yotadi. Birinchi Oyatul Kursi 7 marotaba. Ikkinchi Baqara surasining oxirgi oyati bir marta. Lillahi ma fis samawati va ma fil ard deya boshlanadi. Uchinchi ushbu A'rof surasining 7-oyati 70 marotaba o'qiladi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. Falanaqussanna alayhim bi'ilmin va ma kunna g'oibin. Ma'nosi: bas ularga ilmiy ravishda qissa qilib berurmiz. Holbuki biz g'oyib bo'lmagan edik. To'rtinchi salovat aytadi. Shundan so'ng o'ng tomoni bilan qiblaga yuzlanib uyquga ketadi. Allohning izni bilan bu oyatga bergan hikmatila tushida kim unga sehr yoki hasad qilganini ko'radi. Boshqa yashirin ishlardan ham xabardor bo'lish mumkin.